алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Hurmatli muslimat o'z saytining xodimlari, xodimalari va mana shu saytning muxlislari hamda muxlisalari. Sizlarni shu bilan birga o'zimni ham, chunki men ham bu saytni juda bir muxlislardan hisoblanaman va hammamizni mana shu saytning tashkil topganiga 10 yillik bo'lgan mana shunday bir chiroyli yomla tantanalari bilan muborakbod etmoqchiman. Muslimatuz sayti tashkil topishi bilan respublikamiz shu bilan birga xorijdagi turkiy zabon ayollarning sevimli saytiga aylangani chindir. To'g'ri ma'noda muslimat o'z saytidan ayollarimiz bugungi kunimiz uchun, bugungi kunimizda ayollarimiz uchun dolzarb bo'lgan ijtimoiy, maishiy masalalarda o'zlariga kerakli bo'lgan maslahatlarni oladilar. Kerak bo'lsa, ular bilan bevosita muloqotda ular bilan maslahatlashadilar, ularning qimmatli maslahatlarini oladilar. Ayollarimiz o'zlarini hayotlarida uchrab turadigan turli muammolar, turli xil masalalarda mana shu saytni o'zlariga bevosita maslahatchi qilib olganlar. Boshqacha qilib aytganda, bu saytimiz ayollarimizning beminnat maslahatchisiga aylangan desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu jihatlari bilan bu sayt ayollar hayotida ularni turmush tarzini qanday kechirishlari, qanday to'g'ri hayotlaridagi to'g'ri yo'llarni tanlashlari, hayotlarini qanday qilib chiroyli qurishlari, o'zlarini kerak bo'lsa oldilariga qo'ygan chiroyli orzu umidlariga qanday qaysi yo'llar bilan erishishlari mumkin ekanligi to'g'risidagi maslahatlarni mana shu saytdan oladilar. Bu o'z navbatida ayniqsa sayt tashkil topgan paytda hali bizda bu boradagi manbalarning kam bo'lganligi ham demak ayollarimizni mana shu sayt bilan bevosita tez bevosita muloqotga kirib ketishlari uchun asosiy sabablardan biri bo'ldi. Chunki bu saytda ayollarimiz o'zlarini qiziqtirgan masalalarga bevosita javob ola oladilar va bu sayt bilan muloqotga kirishganda demak ayollarimiz samimiy o'rtada samimiy bir munosabatlarni o'rtaga qo'yilgan sayt hamda ayollar o'rtasidagi munosabatda. Men sayt haqida juda ham ko'p ijobiy fikrlarni aytishim mumkin. Men demak saytning faoliyatiga yanada muvaffaqiyatlar tilagan holda ularni o'zlarini muxlislarini talab va iltimoslarini hisobga olgan holda, qolaversa ularning qiziqishlarini hisobga olgan holda yana qo'shimcha rukunlar ochilishiga, ularni yanada kerakli bo'lgan foydali ma'lumotlar bilan boyitishlarida ularga katta muvaffaqiyat tilab qolaman. Saytning faoliyati shu paytgacha juda ham chiroyli bir tarzda davom etib kelyapti va bu faqatgina davom etib kelyapti emas, rivojlanib ham boryapti. Ularni o'sha ilmiy darajasi rivojlanib boryapti, xizmat ko'rsatish darajasi rivojlanib boryapti, saytni estetik ko'rinishi rivojlanib boryapti. Bularning hammasi bu saytdagi ishlayotgan xodimalarimizni o'zlarining ishlariga o'ta mas'uliyat bilan, muhabbat bilan yondashishlarini ko'rsatib turibdi va mana shu munosabat albatta bevosita ularning muxlislariga ham o'tib bormoqda va muxlislarda allaqachon o'zlariga nisbatan hurmat, mehr tuyg'ularini hosil qilib bo'lganlar. Men saytni kelgusidagi ishlariga ulkan rivojlar tilayman. Ularni mavqei yanada yuksak bo'lishini tilayman. Xodimalarning hayotlari hamisha chiroyli bo'lishini tilab qolaman. Bu yerda bilaman ko'p qiz ayollarimiz ishlashadi. Ayollarimizni ham baxtlari o'zlari istagandek chiroyli bo'lishini istab qolaman va bu saytni bizning ijtimoiy hayotimizga kirib borgan ekan, ayollarning hayotiga kirib borgan ekan, ularning ayollar qalbidan yanada chuqur o'rin olishlarini chin dildan xohlab qolaman va buni Allohdan so'rab qolamiz.